JavaScript o'rganishda davom etamiz. Ushbu darsda JavaScriptda logik hamda type operatorlar to'g'risida so'z yuritib boramiz. HTMLni yaratamiz, logical and type operators deb nomlasak bo'ladi. Body tarkibida esa script yaratib o'tamiz. Script tarkibida esa aynan ushbu operatorlar bilan tanishib chiqamiz. Bizda logik operatorlar tarkibida and, or hamda not operatorlari kiradi. Biz aynan ushbu operatorlardan qay o'rinlarda foydalanamiz? Loyiha yaratgan vaqtimizda bir emas, bir nechta turdagi taqqoslash ishlarini bir vaqtda bajarishimizga to'g'ri kelishi mumkin. Aynan ushbu bir nechta taqqoslash operatorlari barchasi yoki aynan ularning tarkibidan faqatgina bittasi berilgan shartga muvofiq ravishda to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, keyingi amalga o'tib ketish harakatini bajarishimizga to'g'ri kelib qolishi mumkin. Aynan ushbu o'rinlarda logik operatorlardan foydalanishimiz o'rinli hisoblanadi. Real misol keltiradigan bo'lsak, agar oddiy foydalanuvchi tomonidan qabul qilingan login hamda parolni bazadan olib tekshirishimiz uchun bu vaqtda login bazadagi login bilan parol esa kiritilgan parol bazadagi parol bilan bir xil kelishi uchun aynan ushbu ikkita o'zgaruvchini bir vaqtda tekshirishimizga to'g'ri keladi. Bu o'rinlarda esa biz logik operatorlarga murojaat qilishimizga to'g'ri keladi. Demak, ular orqali ish olib borishni esa aynan ushbu dars davomida ko'rishimiz mumkin. Bizda deylik, mana login deb nomlangan o'zgaruvchimiz mavjud, qandaydir qiymatga ega, masalan admin degan. Keling, bizda mana pass degan o'zgaruvchimiz ham mavjud. Bu admin 1 2 3 ga teng. Va biz qandaydir bitta check deb nomlangan tekshirish uchun biror bir o'zgaruvchini qabul qilib oldik. Aynan ushbu check tarkibida biz tekshirishni amalga oshirishimiz mumkin. Avvalgi darsda ko'rgan ternary operator orqali foydalanib ko'ramiz buni. Shart operatordan biri hisoblanadi taqqoslash uchun. Biz yozamiz, agar login teng bo'ladigan bo'lsa adminga. Quyidagi tarzda yozsak bo'ladi. Va and quyidagi operator orqali foydalanamiz. Pass teng bo'lsa admin 1 2 3 ga. Welcome. Aks holda entered details are incorrect. Ya'ni kiritilgan qiymatlar xato degan. Demak, satrni o'zlashtirsin. Oddiy sodda ko'rinishli ifodaladik. Alert orqali uni ekranga uzatamiz. Bu natijani ko'ramiz. Welcome ko'rinishi amalga oshayapti. Ya'ni bizda mana login adminga teng va u bilan bir vaqtda parol ham admin 1 2 3 ga teng. 4 qo'shib qo'yadigan bo'lsak, o'zi bizga enter details incorrect deb nomlangan xabar e'lon qilinishi kerak. Mana xatolik e'lon qilindi. Ya'ni kiritilgan ma'lumotlar xato ko'rinishida. Login adminga teng bo'lsa va bir vaqtning o'zida parol admin 1 2 3 ga teng bo'lsa, welcome aks holda enter details incorrect degan natija ekranga uzatilishi kerak. Ya'ni chekka qabul qilib olinishi kerak bo'ladi. Mana end operatorini quyidagicha yozishimiz mumkin. Bir orqali ifodalaymiz. Menimcha bundan xabaringiz bor. Shundoq bo'lsa-da yozib o'tamiz. Mana bir bilan bir o'zaro bir vaqtda kelsa agar natija bir bo'ladi. Birni bu yerda true, ya'ni rost deb qabul qilyapmiz. 0 ni false, ya'ni yolg'on deb qabul qilyapmiz. 1 bilan 1 o'zaro
Yəni rost rost bolsa gör nəticə rost bo'ladi. 1 va 0 ular qolgan barcha o'rinlarda 0 bo'ladi. Demak, buni kiritib o'tamiz. 0 0 1 mana. Faqatgina ikkalasi ham rost bo'ladigan bo'lsa, and operatori uchun natija rost bo'ladi. Biri rost, biri yolg'on, biri yolg'on, biri rost bo'lsa ham yolg'on, ikkalasi ham yolg'on bo'lsa, yolg'on natija qaytariladi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda biri rost, biri yolg'on. Shu sababdan ham bizlarga yolg'on natija qaytarilyapti. Ya'ni yolg'on uchun ko'rsatilgan natija berilyapti. O'ylaymanki, aynan shu sizlarga tushunarli. Ana endi or operatori bilan tanishamiz. Ushbu masala uchun buni ham quyidagi ko'rinishda yozishimiz mumkin. Demak, or operatori 1 va 1 bo'lsa 1. Bunda esa faqatgina ikkalasi yolg'on bo'ladigan bo'lsa, yolg'on natija qaytariladi. Qolgan barcha o'rinlarda natijamiz 1 bo'ladi. Ya'ni or operatori bizda keltirilgan taqqoslash ishlaridan kamida bittasi to'g'ri bo'lsa bo'ldi. Demak, ushbu ko'rinish to'g'ri degan natijani qaytarib beradi. Masallarda to'g'ri kelib qolishi mumkin ushbu ko'rinish. Buni yozishimiz mumkin. Mana or deydigan bo'lsak, hozir bu demak welcome natijani qaytarish kerak. Mana ko'rib turganingizdek. Lekin bu login hamda parolni tekshirish uchun noto'g'ri albatta, sababi ikkalasi ham to'g'ri bo'lish kerak. Misol uchun ko'rsatib o'tdim. Mana bu yerda faqat admin to'g'ri, parol xato. Kamida admin to'g'ri bo'lganligi uchun, mana login to'g'ri bo'lganligi uchun welcome ni qaytarib beryapti. Demak, bizda or operatori aynan shu ko'rinishda ishlaydi. Eng so'nggi logik operatorimiz bizlarga incor amali hisoblanadi. Ya'ni rostni yolg'onga, yolg'onni esa rostga o'zgartirib beradi. Quyidagi ko'rinishda. Buni quyidagicha yozsak bo'ladi. Masalan, mana. Quyidagi tarzda yozamiz. Parol admin 1 2 3. Aynan ushbu ko'rinish teng bo'layapti. Haqiqatdan ham teng. Bu yerda esa inkor amali esa teng emas degan demak ko'rinishni shakllantiradi. Mana guvohi bo'lganingizdek bu yerda enter details are incorrect. Garchi bu to'g'ri bo'lsa ham inkor amali buni noto'g'ri qilyapti. 1 2 3 4 qiladigan bo'lsak bu yerda mana welcome bo'ladi. Sababi parol xato, lekin inkor amali uni to'g'ri qilib yuboryapti. Mana welcome natijasi qaytarilyapti. Umuman logik operatorlar bilan ishlash shu tarzda amalga oshiriladi. Bizda endi navbatdagi tur operatorlari ham mavjud. Funksiya tarzida foydalanadigan operatorlar. Keling bularning barchasini izohga olib turamiz vaqtinchalik. Va pastda yozamiz. Yo'q, izoh qolaversin. Bu yerda mana alert tarkibida yozamiz. Type of deb, uning tarkibida esa check deb yozamiz. Check. Natijani ko'ramiz. Bizda natija mana string degan xabar e'lon qilinayapti. Ya'ni type of bizlarga berilgan qandaydir bir qiymatni o'zgaruvchini qaysi turga mansub ekanligini aniqlashda yordam beradi. Ya'ni alohida bir tur mavjud bo'lmaganligi sababli JavaScriptda bularni oldindan biz belgilaganimiz emas. Stringmi, boolean yoki boshqa ko'rinishda. Shu sababli type of orqali uning turini tekshirib olishimiz mumkin. Masalan, alertni aynan ushbu nuqtaga o'rnatib, chekka dastlab mana 5 natijasini berishimiz mumkin. Natijani ko'ramiz. Bizda mana number deb e'lon qilinayapti.
İkinci öründə isə string özgərib gedəyəbdi. Biləmən ki, bu ham düşünərli buldu. Məsələn, 5 qatda 3 deyidən bulsak. Anayın tekşirəcəm, anayın boolean, mantiqi toifəgə tekişli qiymat. Ondan sonra isə string özgərə yapdı. Type of mənimcə bir yerdə düşünərli buldu. Bunu təşqər bizdə instance of digən xəm mavcud. Klaslar gə alıq da batafsal toxtalıb ətəmiz, ləkin instance of nə qaytarızı işləşinə düşündürüş üçün alıq da klas yaratıb ətəmən şu bu soxada. Demək, deyilik, qandayda klas car dəb nəmlən gən klas yaratamız. Constructor. Məsələn, name. Qandayda maşinə nəmini yazışımız mümkün. This dot, məsələn, card name, name getting. Bizdə present digən, demək, funksiyanı elan qılışımız mümkün. Bunda isə current car is this dot card name. Name. Bu alışımız mümkün. Sonunda klas yaratıldı. Yaratılıyan şu bu klasının obyektini olamız bir yerdə. Məsələn, my car dəbini anlaşımız. Mənim maşinəm dəbini anlaşımız mümkün. New car orqalı ifadalayımız buna. Məsələn, mali bu. Bu alışımız mümkün. Şu bu oranında indi tekşiriş işini bacarışımız mümkün buladı. Demək ki, bizdə check dəbini anlaşımız. Şu bu. Soxanı uçurub duramız. Bunu çalğıtmasılığı üçün. Və check tərkibi də qüydəqicə yol tutamız. My car instance of car bülsə əgər working deyimiz. Əks halda not working deyimiz. Və check-ni elan qılamız. Bu instance of funksiyamız bu yerdə check tab elan qılamız və nəticəni ekranda qızatamız. Bizdə boolean deyib nəmrən yəni elan. Xəbar working. Ok. Yuxarıda xəm check-ni elan qılgan edək. Mənə type of check-ni. Bunu uçurub duramız. İşqə düşürəmiz. Qurub durgan ingizdik, working deyib elan qılına yapdı. Instance of-nin manası nəmə? Demək, bizdə yaratılgən obyektini klas bilən tekşirişini bacaradı. Yəni, yaratılgən üçbü my car, car deyib nomlangən klas-nin obyekti bulədigən bulsə, rost qiymat əks xolda yolğan qiymat qaytaradı. Instance of-nin aynən vazifası aynən mənə şundan iborat. Ülayman ki, aynən üç bu operator xəmsizlərə düşünərli buldu. Bizdə isə huzurcə şular. Proqramerus kanalıqa abunə buluşunu unutmayın, bizdən uzaqlaşmayın. Proqramerus, gecə gedən də yaxşıraq.